O'lib ketadigan dunyoda nima qilasan? O'lib ketadigan dunyoda muncha joningni Jabborga berasan. Har qo'lingga qara, qabringga nima bor? San shuncha yelib yuguryapsan, shaharma shahar, shaharma shahar yuryapsan, u yoqdan bu yoqqa yuguryapsan, bozorma bozor yuguryapsan, u bilan bo'g'ishyapsan, bu bilan bo'g'ishyapsan. Oxiriga bir umr topgan puling 25 metr kafanga yetadi, xolos. 30 metr oq suribga yetadi, xolos. Undan yog'iga yetmaydi puling. Qanchasini qilib qo'y, peshonasi og'rimagan, beli og'rimagan, peshonasi terlamagan bolalaring uni hammasini kulini ko'kka sovuradi. U chunki uni qadri bo'lmaydi. O'shaning uchun, birodarlar, qabrni harakatini Alloh taborak va taolo shuni aytyaptiki, har bir inson Allohdan qo'rqsin, qabri uchun nima tayyorgarlik qilganiga qo'liga qarasin. Qani, bugun nimamiz bor?